Yangi O'zbekistonning tinchlik va ma'naviyat targ'ibotchilari tashabbusi, shuningdek, mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish yili davlat dasturida belgilangan ishlarni amalga oshirish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi hamda din ishlari bo'yicha qo'mita hamkorligida o'tkazib kelinayotgan amaliy seminarning navbatdagisi 2026-yilning 18-aprel kuni Farg'ona viloyatida o'tkazildi. Tadbirga O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Zayniddin domla Eshonqulov boshchilik qildi. O'zbekiston musulmonlari idorasining Farg'ona viloyati vakilligida o'tkazilgan tashkiliy yig'ilishda O'zbekiston musulmonlari idorasi Farg'ona viloyati vakilligi rahbariyati, tuman shaharlar bosh imom xatiblari, bosh ota-onalar hamda Farg'ona viloyatida faoliyat olib borayotgan masjidlar imom xatiblari taklif qilindi. Ishchi guruh a'zolari Farg'ona viloyati Dang'ara tumanining 3 ta masjidi hamda 20 ta mahallasiga biriktirildi. Bir vaqtning o'zida masjidlarda hujjat yuritish holatini o'rganish uchun O'zbekiston musulmonlari idorasi moliyaviy nazorat va tahlil bo'limi xodimlari Farg'ona viloyati vakilligi shahar va tumanlari bosh mutavallalari biriktirildi. Shuningdek, ishchi guruh va Farg'ona viloyati imom xatiblari tomonidan viloyat vakilligi va masjidlarda Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish marosimlari o'tkazildi. Jami hisobda 200 ga yaqin manzarali daraxtlar ekildi. Tadbir doirasida amaliyotda nazarda tutilgan yo'nalishlar bo'yicha quyidagi ishlar amalga oshirildi. Birinchi yo'nalish bo'yicha imom xatiblar 8 toifaga mansub 100 ta oilaga kirib, ma'naviy ma'rifiy targ'ibot hamda amaliy yordam tadbirlarini olib bordilar. Tadbirlar davomida Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan ajratilgan 46 million 200 ming so'mlik 100 ta oilaga mo'ljallangan shirinlik va oziq-ovqat mahsulotlari hamda 100 kilogramm xurmo xonadon sohiblariga topshirildi. Notinch bo'lib turgan 9 ta oila o'rganilib, ularga nasihatlar qilindi. Notinchlik sabablarini bartaraf etish, arazlashganlarni yarashtirish choralari ko'rildi. 3 ta holatda arazlashgan va janjallashganlar yarashtirildi. Uy-joy, mol-mulk, meros talashganlar murosaga keltirildi. 10 ta xonadonda jazoni ijro etish muassasalaridan ozod etilgan shaxslar bilan suhbatlashildi. 15 ta xonadonda ichkilikka ruju qo'ygan shaxslar bilan suhbat o'tkazilib, sog'lom hayotga qaytishga ko'maklashildi. 8 ta yoshi katta, nuroniysi bor, 8 ta yakka yolg'iz yashaydigan kam ta'minlangan xonadonlarga kirib, holdan xabar olindi. Ularning moddiy ta'minotidan xabardor bo'lib turishi rejalashtirildi. Nogiron, bemor, muhtoj bo'lgan 47 ta xonadonning holidan xabar olinib, ularga moddiy yordamlar ko'rsatildi. Ikkinchi yo'nalish bo'yicha O'zbekiston musulmonlari idorasining moliyaviy nazorat va tahlil bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan imom xatiblar faoliyati hamda masjidlarning moliyaviy holati o'rganildi. O'rganish natijasiga ko'ra masjidlarda yaratilgan sharoit hamda imom xatib boshchiligidagi masjidlar jamoalarining faoliyatiga ijobiy baho berildi. Shuningdek, masjidlarda faoliyat olib borayotgan 204 nafar mutavallilar ishtirokida masjidlarda moliyaviy xo'jalik ishlarini tartibga solish bo'yicha o'quv seminari o'tkazildi. Bundan tashqari, mas'ullar tomonidan imom xatiblar faoliyatining samaradorligini yanada oshirish maqsadida Muftiy Uz platformasi yangilangan ko'rinishning taqdimoti o'tkazildi. 3-yo'nalish bo'yicha ishchi guruh a'zolari o'zlariga biriktirilgan Qo'qon shahar va Dang'ara tumanidagi masjidlarda peshin namozini ado qilib, yig'ilgan qavmga tinchlik, xotirjamlik ne'mati, o'zaro hamjihatlik, oila muqaddasligi, yangi O'zbekistonda inson qadri, shukronalik buyuk fazilat, farzand tarbiyasi, yaxshilikning mukofoti yaxshilikdir, qo'ni-qo'shnichilik huquqlari, islohotlar xalq manfaati uchun, mazhabga ergashish va yot g'oyalar ta'siridan saqlanish kabi dolzarb mavzudagi ma'ruzalar qilib berdilar. Unda 3800 nafardan ortiq tinglovchi namozxon qamrab olindi. Tadbir so'ngida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinib, Dang'ara tumani imom xatiblarining ma'naviy ma'rifiy hamda masjid boshqaruvidagi faoliyatida kuzatilgan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan ko'rsatma va tavsiyalar berib o'tildi. Qo'qon shahridagi Qur'oni Karim va tajvid fani bo'yicha o'quv kursi faoliyati bilan ham tanishilib, o'quvchilar bilan suhbat o'tkazildi. Diniy sohadagi islohotlar haqida ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari, Qo'qon shahridagi nogironligi bor bo'lgan erkaklar uchun ixtisoslashgan Saxovat uyiga tashrif buyurildi. Ushbu dargohda yashaydiganlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuv yakunida Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan ajratilgan 16 million 500 ming so'mlik maishiy texnika va xo'jalik vositalari tortiq etildi.